Coca-Cola ning 0 litr flor. Birinchidan, Coca-Cola asteroid parozga olib keladi, ya'ni organizmda CD kislota va fosfor kislotasini kalsiy bilan birga yig'ib olib, uni organizmdan chiqarib yuborishga xizmat qiladi va albatta bu suyaklarning yumshoq bo'lib qolishiga va asteroid parozga sabab bo'ladi. Undan tashqari Coca-Cola oshqozon ichak sistemasida hamda oshqozonning sekretsiyasiga ta'sir ko'rsatadi. Kislotalikni ko'paytirib yuboradi. Natijada meteorizm, qorin dam bo'lishi sabablari yuzaga keladi. Organizm uchun eng katta xavf bu albatta fosfor kislotasi. Chunki fosfor kislotasini uzoq vaqt iste'mol qilish, ya'ni albatta bu Coca-Cola tarkibida bor, organizm kalsiyni ko'proq chiqarib yuborish natijasida tishlar yumshoq bo'lib qoladi. Suyaklar qiyshayishi yuzaga keladi va albatta bu osteoporozga ham sabab bo'ladi. Shuning uchun Coca-Cola ichishni to'xtating, uning o'rniga tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan tabiiy sharbatlardan ko'proq ichsangiz, bu albatta salomatligingiz uchun juda foydali hisoblanadi.